Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Asablari charchagan shoira qo'lida pichoq bilan Madinaning uyiga kirdi. Avvalgi uning kirishiga e'tibor qaratmagan kichik kelin ovsinining ko'zlaridagi sovuq, qonga tashna nigohni angladi-yu, hammasini tushundi. Bu yili paxta plani ham, bug'doy plani ham oshig'i bilan bajarildi. Daromad yaxshi, qora ekin ham qo'shimcha daromad berdi. Eskitdan iligi butun bo'lgan Rustam fermer kelgach, kerakli texnikalar sotib oldi. Vali brigadirni ish yurituvchi qilib olgach, ishlar o'z-o'zidan yurishib ketdi. Chumchuq so'ysa ham, qasob so'ysin deyishadi-ku. Vali brigadir uzoq muddat kolxoz savxozlarda brigadir bo'lib ishlagan. Tug'ma agronom, traktorchi, kombayn minadi. Kerak bo'lsa, suvchilik qilishdan ham toymaydigan dehqon odam. Birovning bir so'mga xiyonat qilmaydigan. Lekin bir tishlam haqini birovga bermas, qaysar odam edi. Rustam barcha ishlarini unga topshirib qo'ygan. O'zi har zamonda nazorat qilib turardi. Bug'doy urimi nihoyasiga yetgan kunlari Rustam fermer birdaniga ikki o'g'lini uylantirdi. Kelinlar ham qishloqning eng obro'li xonadon qizlari edi. Eh, bu o'zbekning to'yi. Yillar davomida yig'ib, to'plab bir kunda sochiladi-ya. To'yga butun qishloq va tumandan ham kazo-kazolar aytildi. Ancha vaqtgacha tillarda doston bo'lgan dabdabali to'yga Ozodbek Nazarbekov chaqirilgandi. Ko'p odamlar televizorda ko'rib yurgan mashhur qo'shiqchini o'z ko'zlari bilan ko'rib, qo'shiqlardan bahramand bo'ldilar. To'y va to'ydan keyingi marosimlar ham o'tkazilgach, bir kuni hamma oila dasturxon atrofida o'tirganida qaynota e'lon qildi. Narigi 15 sotixdagi imoratni bitiramiz. Qaysi kelin menga o'g'il nevara tug'ib bersa, moyi artilmagan Nexia bilan ko'chirib chiqaraman. Bu gapga boshida unchalik e'tibor bermadilar. Paxta terimi avjiga mingan kunlari Madinaning qadamlari sekinlashgan sari shoiraning yuragi tezlasha boshladi. Uydagilar kichik kelinni dalaga chiqarmay qo'ydilar. Og'ir yuklardan, ro'zg'or yumushlaridan asray boshlashdi. Aynan shu kunlari yangi uy va mashina katta o'g'ilning tilidan tushmay qoldi. Har gapda xotinini terga, yolg'iz paytlari esa qisir sigir deb diliga nashtar urardi. Xudodan umidini uzmagan shoira endi jiddiy harakatlarini boshladi. Yo'q, unga mashina ham, yangi uy ham kerak emasdi. Faqat erining haqoratlari, qaynonasining izimdan tikilishlari jonidan o'tib borardi. U onasi bilan shu haqida suhbatlashganda vrachga uchrashib, davolanishni maslahat berdi. Keyin mavridini topib, qudasi bilan gaplashdi ham. Shoira eri bilan nazoratdan o'tishdi. Hammasi yaxshi. Faqat sabr va umid kerak ekan. Kunlar haftalarga, haftalar esa kunlarga ulandi. Shoira bolali onalarga havas bilan tikilar. Bilqillatib emayotgan chaqaloqqa qarab ko'zlari namlanardi. Aprelning boshida Madinani roddomga olib ketishdi. Tongga yaqin xushxabar keldi. Hasan va Husan. Buni eshitgan katta o'g'ilning ahvoli o'zgardi. Endi yangi hovliga ham, mashinaga ham ukasiga chiqadi. Bu esa tug'mas xotin bilan dalada eshakday ishlab yuraveradi. Ukasi Nexiada ko'cha changitadi. Kim bilsin, bu xotin bilan bir umr farzand ko'rolmasdir balki. Shoira eridagi o'zgarishdan
xavotirga tusha boshladi. O'zi-ku boshdan shirin gapirmasdi-ya. Endi xayoliga umuman boshqa o'ylar kela boshladi. Ayoliga umuman e'tibor bermay qo'ydi. Jo'ralari bilan choyxonaga ketgancha tongda keladigan odat chiqardi. Kelganda ham joyiga yotishdan oldin xotinini yumshoq joyiga yengil tepib o'tar. Yotibsanmi sigirdek pompayib derdi. G'ofil banda bilmasdiki, ayoli tuni bilan uni kutib uxlamagan. Ko'z yoshlaridan bolishlar zada bo'lgandi. Avvaliga erini tergamoqchi bo'ldi. Ammo javob musht bilan qayta boshlagach, tilini tishladi. Qaynotasi va'dasida turib, yangi uy darvozasining kalitini bir hafta oldin zavoddan keltirilgan Nexia kalitiga qo'shib, kichik o'g'liga topshirdi. Ammo qaynonasi esa chaqaloqlar bir yil uyda qolsin. Onasi qiynaladi. Keyin ko'chib chiqishar deya hovlida olib qoldi. Bahorda ish ko'p bo'lsa-da, kichik kelinga ish buyurilmas. Barcha ishlar katta kelin zimmasida. Bundan shoiraning asabi battar buzilardi. Suv paketini yuvmasdan dalaga chiqasan. Yo'lma-yo'l turg'aylarni uyg'otib kelasan. Shomgacha ishakda ishlaysan. Yana bularga ishakni o'zi harom. Mehnati halolda. Terlab, sasib ishlaganing emas, nima ish qilganing muhimroq. Shomda quyoshni kuzatib, uyga qaytsam, yuvinib ulgurmasdan sigir soqsam, anavi tannoz idish tovoq ham yuvmaydi. Oyog'ini zo'rg'a sudrab, uyinga kirsang-yu, ho'kiz shoxini tiraydi. Sigirdan boshqa achomlashadiganing yo'qmi deb alam qilgani, qaytib chiqib yaxshilab yuvinasan, atirlarni sepasan-u, bu kishim yana nishuradi. Adekalonni tugatib qo'yma, soqol olganda sepaman. Meni kutma, choyxonaga ketdim. Ha, kutmay bo'larkanmi? Shuncha pardoz kim uchun? Nima, bolani men istamayapmanmi? Ha, sen ham o'zingga qara bundoq. Qanaqa ersan? Menga qolsa, tug'ib tashlamaymanmi? Ey xudoyim, buncha zor qilmasang. Qishloqning menman degan polvon yigitlari soyamga salom berardi. Shunga tekkuncha botir sariqqa tegsam bo'lmasmidi? Xotini ikkinchisiga homilador ekan. Qaynona qaynotam ham ajib odamlarda. Bizni davolatgani bitta mashinani sarflab qo'ydilar-u, o'g'illarini ichishdan qaytarmadilar. Ichganga dori kor qilarkanmi? Onasi meni ketimni poylaguncha o'g'lini poylasin. Har tunda maishatga chiqib ketishini bilishmasa go'rga ekan. Hech kim aybni o'zidan qidirmaydi. O'g'illari Nargis shildagi ilakishib qolganini bilib ham indashmasa, yo ajab. Shoira bu tun chiqmagan jondan umid qabilida erini kutdi. O'tgan kunlarni 100-chi marta yana o'qib chiqdi. Tonggi to'rtlarda eri sullayib kirib keldi. Yechinmasdan ham tappa o'ringa tashladi-ya. Shoiraning ich-ichidan qirindi o'tdi. Qanaqa yer bu? Hoy, yechinmaysizmi? Bu nima yotish? Eri yotgan joydan oyog'ini ko'tardi. Bu paypoqni yech deganini tushungan xotini uning paypoqlarini yechib burchakka tashladi. Paypoqni ham tik turguncha kiyadimi? Nega tozasini kiymadingiz? Shoira paypoqdan anqiyotgan ajabtovur hiddan burnini jiyirgancha erining oq yaktagini yechib oldi. Shu payt yelkasidagi qizg'ish ko'kimtir joyni ko'rdi-yu, asabi menga chiqdi. So'roq savol, javob janjal boshlandi. Nima? Meni endi bilyapsanmi? 10 ta xotinim bor. Hammasini boqishga kuchim yetadi. Avval
bittasini eplab oling, sher yigit. Shoira tiliga erk berganda, javobiga esa chap yuziga tarsaki kelib tushdi. Sen qisrni ketiga qarab o'tiradigan ahmoq yo'q. Istamasang, to'rt tomoning qibla. Ertaga yoq Nargizni olib kelaman. Bir yilga qolmay tug'ib beradi. Yurakka rashk, alam xanjar urdi. Qarog'idan toshgan ko'z yoshlaridan labi shurtak tam tortgan shoira o'zini bosib gap boshladi. Ayb menda emas-ku. Nega meni pastga uraverasiz? Menga qolsa ayb mendami bo'lmasa? Ana, ukam egzakda o'tirdi. Menda hech yo'q bitta bordir. Senda hamma gap. Sen ketmaguncha bola ko'rmasam kerak. Shoiraning gaplari bo'g'ziga tiqildi. Ichidan bir nima qo'zg'aldi-yu, miyasiga urdi. Ko'z oldi qorong'ulashib, behol bo'lishga tashladi o'zini. Er esa qulog'i tinchishi bilan pinakka ketdi. Ertasi yana odatdagi kun boshlandi. Non yopish kerak bo'lgani uchun shoirani dalaga olib ketishmadi. Rustam fermer, ikki o'g'li va xotini yo'l-yo'lakay dalaga tashlab hokimiyatga ketdi. Ikki ovsin non yopib ovqat qiladigan. Tush paytida esa non va ovqatni katta kelin dalaga olib boradigan bo'ldi. Shoira non qilishga, Madina esa ovqatga unnay boshladilar. Baxtlarga qo'shnining qizchasi Shalola chiqib qoldi. 5-sinfda o'qiydigan qizaloq yaxshigina enaga edi. Asli qo'g'irchoq o'ynash qizchalarning jonu dili, ayniqsa jonli. Buning ustiga qo'shmoq qo'g'irchoq o'ynash qaysi qizga yoqmaydi deysiz? Ovqat pishir mahali egzaklar yig'lab qoldi. Enaga, enaga. Ona esa ona ekanda baribir. Bu jonli qo'g'irchoqlarning qorni ocharkanda. Kelinoyi, jonlarim ochqadi. Emizib bering, dedi yana o'ynatgisi kelib. Shalolaxon, jonlaringizni uxlaydigan vaqti bo'ldi. Yuz qo'lingizni yuvib turing, men bularni beshikka bog'layman. Ovqatlanamiz. Katta kelin tandirdan bir savat issiqqina nonni uzib, inqillab ko'targancha oshxonaga olib kirdi. Xontaxtaga go'sht etib tashlagan paytda tundagidek miyasiga bir nima kelib urildi. Biroz ko'zi tinib turgach, shartta o'rnidan turdi. Asablari charchagan shoira qo'lida pichoq bilan Madinaning uyiga kirdi. Avvaliga uning kirishiga e'tibor qaratmagan kichik kelin ovsinining ko'zlaridagi sovuq, qonga tashna nigohni angladi-yu, hammasini tushundi. Hasanboyni beshikka bog'lab ulgurgan, qo'lida esa Husanboyni emizayotgandi. Opajon, unday qilmang. Jon opajon, bizga mashina kerakmas. Dadamlarga aytaman, yangi hovliga sizlar ko'chasizlar. Jon opajon, shaytonga hay bering. Shoira hech narsani eshitmas, hech narsani his qilmasdi. Shu bolalarni deb hammasi, mashina, uy, jazman, uni urib haydashi, hammasiga shu bolalar sababchi. Maqsad qon to'kish. Qon. Qon. Husanboyga urilayotgan pichoq zarbini o'z taniga olayotgan Madina jon jahdi bilan bolasini panalab yerga dumaladi. Uchinchi urilgan pichoq qulog'i ostiga tegdi-yu, tizillab oqqan qonlar atrofga sachrab, oppoq devor alvon rangga kirdi. Taxminan 11-chi zarbadan keyin kichik kelin Husanboyni tagiga yashirgancha qimirlamay qoldi. Hind yoki Amerika kinolarida ko'rgansizki, uzoqdan otilgan pichoq zabardast erkaklarni qulatardi. 11 marta urilgan pichoqqa Madinaning kichkina tanasi qanday dosh berdi ekan? Hayhot. Bu ona tanasi. Farzand uchun temir qalqon, ikkilanmay o'zini qurbon qilish. Bunday fidoilik
onadan boshqa hech kimning qo'lidan kelmas. Voqea ustiga kelib qolgan shalola chinqirib yubordi. Hovliga chiqdi-da, dod solib akasini, dadasini chaqira boshladi. Shoira esa haliyam hech narsani sezmas, nigohlari sovuq, hissiz edi. U endi ovsinini bir yonga ag'darib, Husanboyni bo'g'ishga tushganda qo'shnilar yetib kelib, pichoqni tortib olishdi. Xushidan ayrilayozgan qiziga suv sepgan Shalolaning onasi alamiga chidolmay shoirani qarg'ardi. Qiyomat qopdi. Qishloq yig'ildi. Taladan aka-uka va onalari ham yetib kelishdi. Tez yordam, militsiya mashinalari bosib ketdi ko'chani. Afsuski, Madinani saqlab qolish olmadi. Bilagidan jarohat olgan chaqaloqni buvasi tez yordam mashinasida kasalxonaga olib ketdi. Aka esa tinmay takrorlardi. Uch taloqsan jallod, uch taloq. Bu hayotiy voqeani boricha tasvirlay olmagan bo'lsak, guvohlardan uzr so'raymiz. Bizning salohiyatimiz bundan ortiq tasvirlashga ojiz. Vaqt sarflab, mutolaa qilgan, eshitganlarga ko'zlari ravshan, umrlari uzun, rizqlari butun bo'lishini tilab qolamiz. Doniyor Ahmadjonov hikoyasi. Izo Ismatova ijrosi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.